Qochoq, buni aytolmaysizlarmi deydi. Qaysi yo'llarda yurishga moslashgan? Har taraflama qulay. 4x2 tortish kuchiga ega. O'zidan hid chiqarib turuvchi aromatli bir nimalar. Bir nima apparatlarni quvvatlagich va круиз контроль lar, мультируль, ana nima deydi, boshqarish pultlari, mana ikki chetda boshqarish pultlari bor. Bu yerda mana yostiqcha joylashgan, mana himoya yostiqchasi, u yumshoq, mana. Kalla qo'ysa ham amortizatori bor, qaytaradi. Uni aytolmaysizlarmi? Nechta gazi qolgan?